Mana. Karta qoldimi? Ha, qarang, kartani olamiz. Mana bitta karta siz qo'lingizga oling, qo'lingizda tursin, man ko'rmay. Bittani siz oling. Sog'. Bittani siz oling. Mana uch tomonga uchta karta berdim, faqat eshitdinglar, четкий qilib oling, ha. Birinchi o'rtada turgandan olaman karta, manga bering, ko'rsataman. O'rtada turibdi. Bundoq tutmang. Qarang, o'rtada turibdi, o'rtaga qo'yaman birinchi kartani. Nechiligini bilsa, ha, tekshiradi. Ikkinchi o'ng tomondagi kartani ko'rsataman, o'ng tomondagi kartani o'ng tomoniga qo'yaman. Uchinchi kartani mana chap tomondan olgan, mana chap tomondagi kartani chap tomoniga qo'yaman. Uch tomonga uchta karta qo'ydik, to'g'rimi? Keyin ushlayman, aralashtiraman. Hoppa. Endi karta, ko'z uzmanglar, kartani tekis ushlayman. Tam biron narsa bor ekan deb o'ylamang. Sekin chap tomoningga qarab yur, orqangga qayt. Gap yo'q. O'ng tomoningga yur, orqangga qayt, to'g'riga yuryapsan. Qayt orqangga desam, o'rtadagi akani kartasi o'ng tomonda, chap tomondagi kartasi bo'ladi. Boyagi olti qarg'alarimiz qani bizani? Qarang, kartani ko'rdingiz, aralashtiraman, faqat bilib oling. Qarang, aralashtirdim, ichidan bitta olashda bularga ko'rsatasiz, manga aytmang. Bitta karta olingda, olavering, olavering, bitta любой. Man ko'rdim, hamma ko'rsin, aralashtirib tashlang, manga aytmaydi bironta. Bo'ldimi? Ko'rganim yo'q man. Avval kelibdi. Yetib qo'yishadi. Aniq bilasan nechiligini. Ha. Endi siz qo'lingizni tekis oching, bitta qo'lingizni. Mana bir marta o'rtasidan bo'lingman, qarabman. Ha? Ustiga qo'yamiz buni. Mana endi tekis ushlayman. Kartani ustiga bitta chertingchi. Ha, cho'ntagimga qarang. Voy.